2000 funt sterling. Endi GT Line перевод S. qilsa 45 ming dollarlarga aylanadi. Undan ham ko'p bo'ladi даже. Undan ham oshadi. Bu yoq qimmat ekan. Shunday, qimmat ekan. O'zimiz O'zbekistonni bosib olaveringlar. Yaxshi. 313 kamerasi bor ekan buni. Imkoniyatlaringiz bo'lsa, kreditga olinglar. Sal diskasi dizayn boshqacha ekan o'zi. O'xshab ketaylik. Lekin komfort. Ha. Yangisi. Monitorni qarang, bizaniki bunday emas lekin monitor. Boshqacha ekan, ha, bular. Полный sensor. Angliya variantda bu. Yo'q, bizga ham bor X-Line. Ha, yo'q, tepalari bunaqa ekan. Bularniki GT Line ekan. Buni qimmatroq bizaniki. Tepasi luklari bor, boshqacha. Mana bu Bizaniki mana bombasi, mana bombasi hammaga nasib qilsin. EV9 GT Line. 78 ming, короче, 100 ming dollar bo'ladi. Nasib qilsin, mana olaylik. Dahshat ekan. Endi ko'rsa ham bo'ladi, ha? Faroglar ham bor ekan. Dahshat deydi. Ha, yarashaveradi bizga, obunachilar. Lekin ruli chappada bular. Bizga passajir o'tiradi. O'rganib ketsa kerak. Gap yo'q. Matuv ekanda. Dahshat, dahshat. Dahshat ekan. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mesta. Oho. 8 kishi yetadi. Orqasiga ham bor ekan yana ikkita. Ana shunaqa knopka qo'ydirish kerak-da. Ha, qo'ydiramiz. Mana ko'chadagida EV6 nomerni qarang, EV6. Mana shu zo'r mashinacha ekan lekin. Elektronda bular? Yo'q. Qimmat ekan. 45 ming. Oldi mordasi chiroyli. Niyat qilsanglar kelasizlar, olasizlar. Mana bu yerdan deydi. Mana shu mashinaga havas qilib ketdi. Nima deb atalar ekan bu? Точно? EV9. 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 Gapsiz bo'lishi mumkin emas. Tursin qaranglar. All right, ketdik. Yes. Sportage. Bizaniki X-Line bo'lsa, bularniki GT Line ekanda. Xuddi bizga ham xuddi shunaqa komplektatsiya, qarshiga ham shunaqasi bor. Sal qimmatroq-da unda. Oxirgi pozitsiyasida 600 millionlik bor-ku o'shanaqa. Naqd. Rul bir xil bizanikidan. Yurishi, yurishi. Yurish motor boshqacha ekan buni. Motor ya yurishini bilmadim. Mana bular, mana bu elektronli сиденье problem. Bizaniki ruchnoy. Pozitsiyasi har xil. Turishi o'zi, чисто o'zi, buni o'zi. GT. Mana akvaprintlar ham. Ha, bitta knopkadan qo'ydirib olish kerak, bir chotki bular. Qo'ydirib. Ketdi. Bir-biridan go'zal, bir-biridan qiziq, rangli mashinalar. Mana bu ham Exit. Yaxshi ekan. Lekin narxi ham 32. Zo'r mashina ekan. Bu ham GT Line. Chotka. Sportivniy o'xshab ketadi. Eshiklari ham. Заводской tonirovkasi bor ekan orqasida. Kalankalari. Zapaskasi qani ekan? Zapaska yo'q. Yamab ketilayotgan birdan.